Дейл Карнеги. Имконни бой бермен. Лимоныңыз болса, ондан лимонад тайорлан. Энди китаплар, маиши техника, электроника харид қилиш учун базорга бориш шарт эмас. Улар ўзи уйингизга келади. Asahi.uz сизнинг интернет дуконингиз. Ушбу китобни ёзаётганимда, бир куни Чикаго шаҳри университетида бўлган ва унинг ректори Роберт Майнард Хичсондан ташвиш билан қандай курашаётганини сўраган эдим. У жавоб берди. Мен ҳар доим бир вақтлар Sears, Roebuck va Company фирмасининг президенти бўлган марҳум Julius Rosenwald маслаҳатига амал қилишга ҳаракат қиламан. У агарда сенда лимон бўлса, ундан лимонад қил, дерди. Таълим соҳасидаги таниқли мутахассис ана шундай иш тутарди. Аммо ахмоқ одам бунинг айнан тескарисини қилади. Агар ҳаёт унга лимон топширса, у таслим бўлади-да, деди. Ютқиздим, бу тақдир. Мен тамом бўлдим. Кейин у дунёнинг бевафолигидан нолиб, бетўхтов шикоятлар қилишга тушади. Бироқ лимон донишманднинг қўлига тушса, у деди. Бу омадсизликдан мен қандай сабоқ олсам экан? Мавжуд аҳволни қандай қилиб яхшиласам экан? Лимонни қандай қилиб лимонадга айлантирса бўлади? Буюк рухшунос Альфред Адлер инсоният хайратомуз сифатлардан бири шундан иборатки, у минусни плюсга айлантиришга қодир деганди. Худди шундай қилган Телма Томпсон исмли бир аёл ҳақидаги қизиқарли ва завқли ҳикояга қулоқ тутинг. Уруш вақтида, деб сўзлайди аёл. Эрим Калифорния штатидаги Мохве саҳросидан сал нарида жойлашган ҳарбий машқлар лагерида хизмат қиларди. Унинг яқинида бўлиш учун яшашга ўша ёққа бордим. Бу жойни жуда ёмон кўриб қолдим. У турган битган расво жой экан. Мен ўзимни ғариб ва нотавон ҳис эта бошладим. Эримни машқ қилгани саҳрога жўнатишарди. Мен эса кафдеккина шаҳарчада бир ўзим танҳо якка қолардим. Jazirama chidab bo'lmas darajada yondirardi. Kaktuslar soyasida harorat 50 gradusga yetardi. U yerda faqat hindlar va meksikaliklar istiqomat qilardi. Men gaplashadigan bironta zot yo'q edi. Chunki ulardan birortasi ham inglizchani bilmas edi. Tinmay shamol g'uvullardi, ovqatlar va hatto havo ham qumga to'la. Qayoqqa qaramang, qum, qum, qum. Мен ўзимни шу қадар хокисор сезар ва ўзимга шунчалик раҳмим келиб кетар эдики, охири ота-онамга ортиқ чида олмайман. Уйга қайтаман. Бу ерда ортиқ бир дақиқа қолишга мажолим йўқ деб хат ёздим. Бундан қамоқда бўлганим дуруст. Отам менга атиги 2 сатр жавоб хат йўллабди. Ва мана шу 2 сатр шундай таъсир кўрсатдики, hayotimni butunlay o'zgartirib yubordi. Ikki mahbus bor edi. Qamoqxona ichida. Biri ko'rar yerda loyni, biri ko'kda yulduzni. Bu satrlarni qayta-qayta o'qir va uyatdan yerga kirguday bo'lar edim. Shu ahvolimda biron bir yaxshi narsa qidirib topishga azmu qaror qildim. Men yulduzni qidirishga tushdim. Men mahalliy aholi bilan do'stlashib oldim va ularning munosabatidan hayratda qoldim. Ularning mato va sopol buyumlarga qiziqib qarayotganimni ko'rib, ular menga o'z ishlarini sayyohlarga sotishni istamagan eng yaxshi namunalarni sovg'a qildilar. Men kaktuslarning ajoyib va g'aroyib shakllarini, daraxtsimon turlarini o'rgandim. O'tloqzor kuchiklari hayot haqida ko'p narsalar bilib oldim. Sahroda quyosh botishidan zavqlarga to'ldim. Sahro qushlari okean tubidagi 3 million yildan beri yotgan dengiz chig'anoqlarini topdim. Nima uchun bunday hayratomuz o'zgarishlar sodir bo'ldi? Sahroning o'zi
o'zgargani yo'q. Hindlar ham o'sha, ammo men o'zim o'zgardim. Men sodirliklarga munosabatimni o'zgartirgan edim. Shu narsani qilib, men do'zaxni hayotimning eng maroqli sayohatiga aylantirgan edim. O'zimga yangi olam eshigini ochib, sevinch va hayajonga to'lgan edim. Hayajonim shunchalik kuchli ediki, bu joy haqida kitob yozdim. Olam yuzini ko'rgan bu romanni Jilvagar manzillar deb ataganman. Men o'zimni qamab qo'ygan qamoqxonadan mo'ralab yulduzlarni ko'rgan edim. Telman Thompson, siz ko'hna haqiqatlarni kashf etgansiz. Iso Masihdan 500 yil avval Yunonistonda shuni o'rganganlar. Hammasidan qiyini eng yaxshi narsani yaratishdir. 20-asrdayoq Gary Emerson Fosdick buni tag'in takrorladi. Baxt bundoq olib qaraganda lazzat hisoblanmaydi. Bu aslini olganda g'alabadir. Albatta bu shunday g'alabaki, u oldinga qo'yilgan maqsadga yetishish natijasida qo'lga kiritiladi. U limonni limonadga aylantirish g'alabasidir. So'nggi 35 yilda men Nyu-Yorkdagi katta yoshdagilarni o'qitish kurslarini olib bordim. Va o'qituvchilarimning ko'pchiligi ularga oliy ma'lumotning yo'qligidan tashvishda ekanliklarini bildim. Ular oliy ma'lumotning yo'qligi ular uchun hayotda to'sqinlik yaratadi deb o'ylar ekanlar. Men bu unchalik to'g'ri emasligini bilaman. Chunki muvaffaqiyatga erishgan minglab odamlar bilan tanishligim bor. Shu bois bunday talablarga ko'pincha hatto o'rta ma'lumotga ega bo'lmagan bir tanishim haqidagi voqeani hikoya qilib beraman. U qattiq muhtojlikda o'sgan, otasi o'lganida tobut sotib olishga uning do'stlari pul to'plashgan. Otasining o'limidan so'ng onasi soyabon chiqaradigan fabrikaga ishga kirgan, sho'rlik ayol kunda 10 soatdan ishlagan. Bu ham yetmaganday, ishini uyga olib kelgan va tungi soat 11 gacha ishlagan. Shunday sharoitda voyaga yetgan o'g'il cherkov qoshidagi teatr to'garagida shug'ullana boshlagan. U aktyorlik o'yiniga shu qadar berilib ketganki, notiqlik san'atini o'rganishga qaror qilgan. Bu uni siyosatga olib kelgan. 30 yoshida uni Nyu-York qonunchilik yig'inini a'zosi qilib sayladilar. Ammo u bunday ishni bajarish uchun mutlaqo tayyor emasdi. Boz ustiga u menga ochiq-oydin aytardiki, o'zi nima ish qilishini ham tasavvur eta olmas ekan. U o'zi ovoz berish kerak bo'lgan uzun-uzun murakkab qonun loyihalarini o'qir ekan. Ammo uning uchun ular shu qadar tushunarsiz bo'lganki, go'yo ular ingliz tilida emas, hindlarning qandaydir Chakatao degan tilida yozilganday. Uni o'rmon va o'rmon xo'jaligi bo'yicha qo'mitasiga saylaganlarida u qattiq tashvish va sarosimaga tushib qolgan. Axir u o'rmon haqida hech nima bilmas edi-da. Uni banklar bo'yicha davlat qo'mitasi a'zosi qilib saylaganlarida u juda ham tashvish va sarosimada qolgan. Axir bank hisobi degan narsaga umrida ishi tushmagan ham, ko'rmagan ham ekan-da. Uning o'zi menga aytishicha, u shunaqangi sarosimga tushib qolganki, agar mag'lubiyatga iqror bo'lganidan, onasi oldida uyalishdan andisha qilmaganida, shartta iste'foga chiqib ketar ekan. Alamidan u kunga 6 soatdan o'qishga va jaholat limonini bilim limoniga aylantirishga jazm etgan. U shu bilan shug'ullanib yurar ekan, uning o'zi mahalliy ahamiyatdagi siyosatchidan butun mamlakatga taniqli siyosiy simoga aylangan va hatto New York Times gazetasi uni New Yorkning eng hurmatli kishisi deb atagan. Men L. Smith haqida gapirayotgan edim. 10 yil o'tgach L. Smith o'zining siyosiy o'z-o'zini tashkil etish dasturi amalga oshirishga kirishganidan keyin u New York shtati hukumatida eng katta nufuzli shaxsga aylandi. Uni 4 marta Nyu-York gubernatorligiga saylashdi.
Bu rekordni hech kim takrorlamagan. 1928-yilda u Demokratlar partiyasidan prezidentlikka nomzod bo'lgan edi. Kolumbiya va Harvard universitetlari bilan birgalikda 6 eng yirik universitet loaqal o'rta ma'lumotga ega bo'lmagan odamga ilmiy daraja taqdim etdi. Odamlarning muvaffaqiyat sabablarini qancha ko'p o'rganganim sayin shunga ishonchim ko'proq amin bo'ladiki, o'z hayot yo'lining boshida ular duch kelgan qiyinchiliklar tufayli ko'plari muvaffaqiyatga erishganlar. Bu qiyinchiliklar ularni ajoyib natijalarga olib kelgan, zaruriy sa'y-harakatlar qilishga undagan. William James bunday degandi: "Muammolarimiz bizga to'satdan yordam beradi." Ha, ko'r bo'lgani uchun ham Milton yaxshi asarlar yozgani, karligi tufayli Beethoven ham yaxshi musiqiy asarlar yaratgani bejiz emasga o'xshaydi. Agar Chaykovskiy hayotida xotinidan yolchimay, bu taxlit tushkunlikka tushmaganida va sal bo'lmasa o'z joniga qasd qilishgacha borib yetmaganida, shuningdek, agar shaxsiy hayoti fojialar bilan to'lib toshmaganida, ehtimol u hech qachon o'lmas Pitetsik simfoniyasini yozmagan bo'lardi. Agar Dostoyevskiy va Tolstoylarning hayoti azob-uqubatli voqealarga to'liq bo'lmaganida, ehtimol ular hech qachon o'zlarining o'lmas romanlarini yozmagan bo'lishardi. Agar men mana shunday katta jismoniy kamchiliklarga ega bo'lmaganimda, deb yozgandi yerdagi hayot tug'ilishining ilmiy tushunchasini o'zgartirgan inson. Men bunday ulkan ishni qilmagan bo'lardim. Shunday yozgandi Charles Darwin. Jismoniy kamchiligi hayotda unga mutlaqo kutilmagan tarzda yordam berganini oshkor e'tirof etib. Angliyada Darwin tug'ilgan o'sha kunda Kentucky o'rmonlaridagi yog'och kulbada boshqa bir chaqaloq ham dunyoga keldi. Unga ham qiyinchiliklar yordam berdi. Uning ismi Avram Linkolin edi. Agar u zodagonlar oilasida tug'ilib o'sganida va Harvardda huquqshunoslik bilimi olganida, oilaviy hayotda baxtli bo'lganida, ehtimol yuragining chuqur qarida u Gettysburgda abadiyatga muhrlab qo'yilgan hayratomuz so'zlarni hech qachon topmagan bo'larmidi? Ikkinchi marta prezidentlik lavozimini bajarishga kirishgan o'sha kunda dastlabki ezgu so'zlarni irod qila olmagan, odamlar hukmdori qachonlardir irod etgan, nafratsiz, ammo jumlai olamga muruvvat ila degan eng go'zal va ilohiy so'zlarni topib aytolmagan bo'larmidi? Faraz qilaylikki, biz mutlaqo sarosimaga tushib qolganmiz va o'z limonimizni limonadga aylantirish uchun zarracha umid yo'q. Shunday bo'lsa-da, nima uchun biz shunday qilishimiz kerakligiga ikki sabab mavjud. Har qanday holatda ham bu ikki sabab mavjud, zero biz yutib chiqishimiz, ammo hech narsa yo'qotmasligimiz mumkin. Birinchi sabab: biz muvaffaqiyatga erisha olamiz. Ikkinchi sabab: garchi biz muvaffaqiyatga erishmasak ham, minuslarni plusga aylantirishga sa'y-harakatlarimizning o'zi yo'q shunga olib keladiki, biz orqaga emas, oldinga boqamiz va salbiy fikrlarimiz ijobiyga almashadi. Bu ijodiy quvvatni xalos etishga majbur qiladi va o'z ishlarimizga boshimiz bilan sho'ng'ib, abadiy o'tib ketgan narsa haqida shikoyat qilishga na vaqt, na xohish bo'lmasligi tomon undaydi. Hayotga nisbatan qalbimizga osudalik va baxt jo etaylik va shunday munosabatni o'zimizda bunyod etish uchun quyidagi qoidaga amal qilaylik. Taqdir sizga limon ato etsa, undan limonad qilishga uruning. Aziz tinglovchi, siz Nurli Media kanal tomonidan tayyorlangan audio kitobni tingladingiz. Fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang. Davomi bor. Ma
matnni Baxtiyor Mo'minov o'qidi.